Rasul aka, mana hozirda O'zbekistonda bo'layotgan voqealar haqida, metandagi janjallar haqida, bu yerda kimlardir o'zini o'likka olib olyapti, kimdir yana chiqib men tirik edim deyapti. Bu ma'lumotlarda juda ko'pi sizda bor, shuning uchun o'zingizni bir xulosangizni bilmoqchi edik. Rasul aka. Endi hozir energetik inqirozga o'xshagan shunaqa jarayon ketyapti. Afsus, O'zbekistonda energetika sohasida uzoq yillar muammolarni yig'ilib kelganligi oqibati mana bugun asoratini ko'rsatyapti. Har yili sovuq tushishi bilan mana shu metan zapravkalarda navbat bo'ladi, benzinlarda taqchillik bo'ladi. Aholida shu avtomobil ko'payib borgani sari bizda teskari bu simmetrik holatga qarab ketyapti. Bu yuqorida aytgandek muammolar uzoq vaqt davomida yechilmagani bilan bog'liq. Xo'p, endi e'tiroz bo'ladi odamlardan, nega bizda gazlar bunaqa yetishmaydi, nega doim shu muammo takror bo'ladi deb. Buni sabablari ko'p. Eng katta sabab bu O'zbekistonning gaz zaxiralari kamayib borayotgani bilan bog'liq. Holimizni yo'q, buni tan olish kerak. Gaz bu qayta tiklanmaydigan shunaqa tabiiy resurslardan biri. Va O'zbekiston ilgari sobiq Sovet Ittifoqi davrida O'zbekistondan ayrim ma'lumotlar bo'yicha aytiladi, bir yilda 80-90 milliard kubgacha gaz chiqib ketgan bo'lsa chetga, boshqa mamlakatlarga. Vaholanki o'sha paytda ham o'zbekistonliklar juda ko'p gazsiz o'tirgan, o'sha maxsus o'sha trubalar orqali shimolga, mana shu Rossiya va hokazo davlatlarga ketgan sobiq Sovet Ittifoqi davrida. Qarang, yillik 80-90 milliard kub gaz chiqib ketgan bizdan, ya'ni shuncha imkoniyat bo'lganda yilliga. Endi bugungi kunda O'zbekistonni o'zi bugungi kunda qancha yillik gaz iste'mol qiladi degan savol bor. 2 yil oldin biz energetika vazirimiz, sobiq energetika vaziri bunga javob bergan. 2 yil oldingi raqam bo'yicha qarasak, bir yilda 45 milliard kub gaz bo'lsa O'zbekistonni aholisiga yetadi, iste'molga muammo bo'lmaydi degan. Demak, 45 milliard kub gaz bo'lsa, sobiq Sovet Ittifoqi davrida 80-90 milliard bo'lsa, hozir 45 milliardni o'ziyoq yetar ekan bizga. Demak, shundan xulosa qilsak bo'ladiki, yillik 45 milliard kub gaz ham bizda hozir chiqmayapti deyarli. Sovuq kunlar tushishi bilan o'sha aholiga asosiy gaz yetkazib berishimiz kerak degan prioritet maqsad bo'ladi va tabiiy ravishda birinchi navbatda o'sha metan gaz zapravkalariga qaraladi, ularda cheklovlar qo'yiladi. Aholiga yetib borsin. Kunlar isib ketishi bilan yana cheklovlar olib tashlanadi, metan gaz zapravkalar yaxshi ishlaydi. Endi hozirgi energetik shunaqa qiyin sharoitda bizda ikkita yo'l qolyapti. Yo sovuq kunlarda o'sha to'liq agar o'sha metan gaz zapravkalar ishlatib qo'yadigan bo'lsak, bu yerda aholiga yetmaydi. Kamiga elektr energiya ishlab chiqarishda ham uzilishlar bo'ladi. Bizda teplo-elektrostansiya, ya'ni issiqlik elektr stansiyalarimiz bor. Markazlashgan holda Toshkent shahrida bor, boshqa yirik shaharlarimizda bor. Ular ham gaz yoqish hisobidan ishlaydi. Ya'ni gazga ehtiyoj ortib borishi bilan metan gaz zapravkalarida yetishmovchilik boshlanadi. Man bu bilan oqlamoqchi emasman energetika tizimini. Bu energetika tizimimizni mas'ul rahbar bo'lib o'tirgan odamlari uzoq yillar davomida to'g'ri hisob kitob qilib, to'g'ri prognoz asosida ishlamaganligini oqibati. Endi bundan biz qachon chiqamiz degan savol bor, to'g'rimi? Har yili o'tiraveramiz endi mana shunaqa metan Anomaliya. navbat kutib va hokazo degan savol bor. Yo'q. Biz mana taxminim bo'yicha agar shu tempda ketadigan bo'lsak va muqobil energiya deganda bugungi kunda biz faqat gazdan elektr yoqish emas, quyoshdan, shamoldan elektr energiya olishga ham o'tyapmiz. Agar shu tempda ketadigan bo'lsak 2028-2029 yillarga borganda O'zbekiston o'ziga yetarli darajada energiyaga ega bo'ladi. Lekin afsus, bunga vaqt kerak to'g'risi. Chunki u shamol va quyosh elektr stansiyalarida xarajati ko'p va hamma ham bu sohaga pul tikishni xohlamaydi. Bu ham bitta biznesga o'xshagan gapda va bir narsaga tayyor bo'lishimiz kerak. Elektr energiyani narxi oshadi. Bugungi kunda bizda nima uchun xususiy energiya ishlab chiqaruvchilar O'zbekiston bozoriga kirib kelib pul tikib shunaqa biznes qilmadi va endi nega qilishni boshladi degan savol bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Sababi bizni elektr energiyamiz nisbatan arzon, ya'ni Arzon. aholiga, tadbirkorlarga arzon narxda sotilgan. Uni Aholigachi. Aholigachi. aholiga, ayniqsa aholiga arzon, ya'ni ishlab chiqarish bo'yicha ishlab chiqarishga ketadigan xarajatlar bizni energiyani sotayotgan xarajatni qoplamaydi va o'rtadagi zarar bu davlat byudjetidan qoplanadi. Tushunyapsizmi? Agar mana shu
soha ya'ni tadbirkorlarni ham qiziqtiradigan narxda bo'lganida tadbirkorlar allaqachon kelib bunga pul tikib o'zlari energiya ishlab chiqarib o'zlari sotish bilan ilgaridan shug'ullangan bo'lardi. Lekin bizda aholini to'lov qobiliyati ya'ni aholini topayotgan daromadi yuqori bo'lmaganligi uchun past bo'lganligi uchun shuni hisobga olib ijtimoiy himoya nuqtai nazaridan energiya past narxda ushlab turiladida o'rni zarar shu davlat byudjetidan qoplanadi. Lekin o'rtoqlar bir narsani tushunishimiz kerak, normal rivojlangan davlatlarda bunaqa amaliyot deyarli qolmagan. Endi bordir bir ikkita boy boy zo'rlarda, nimagaki ularda ham уже elektr energiya shu quyoshdan ishlab chiqarilayotgan energiya, shamoldagi energiyalar fuqarolarga va tadbirkorlarga sotilib foyda oladigan sohaga aylanib bo'lgan. Bizda endi shunga o'tyapmiz. Buni ba'zilar tushunmaydi, to'g'risi ba'zilar mani gapimni og'ir ham olishi mumkin, lekin to'g'ri qabul qilishimiz kerak. Bu soha o'sha daromad olib keladigan sohaga aylanmaguncha qiyin. Uni biz investorga pul tikasan deb majburlolmaymizda, u qiziqishi kerak. O'zbekistonga shunga pul tiksam man foyda qilar ekanman degan ishonch bo'lishi kerak. Uning uchun narxlar ko'tarilishi kerak bo'ladi, tushunyapsizmi? Endi mana shunga bosqichma bosqich o'tyapmiz. Endi kelajakda nima bo'ladi? Kelajakda energiya sal qimmatroq bo'ladi, lekin barqaror bo'ladi. O'chmaydi yuzda svetingiz, lekin qimmatroq bo'ladi. O'sha metan zavodlarida gaz bo'ladi, lekin qimmatroq bo'ladi. Xullas, shu variantlarga o'tishga to'g'ri kelyapti, lekin shunga mos holda baribir aholini daromad topayotgan o'sha summasi hisobga olinishi kerak. Birdan qimmat qilib turib, mana bu yerda kambag'al, ba'zan o'rtahol oilalar ham qiynalib qoladi. Xo'p, ularni nima qilamiz degan savol bor. Mana shu jarayonda demak, davlatda o'sha energiyani ishlab chiqarib, arzonlashtirganlik natijasida o'sha zararni qoplash uchun ketkazilgan shu mablag' endi bundan buyon shu qimmat energiyani sotib olishga qiynalayotgan aholi qatlamlari uchun subsidiya qilib berilishi kerak, tushunyapsizmi? O'shalarni o'ziga misol uchun man kambag'al bo'lsam-da, mana energiya qimmatlab ketdi. Man misol bir oylik to'lovim yetmayapti uni ishlatishim uchun. Man nima qilaman? Shu jarayonda man davlatdan yordam so'rashim kerak. Manzilli o'rtoqlar, mani sharoitim og'ir. Manga energiya uchun sharoit qilib ber desam, davlat manga mani o'rganadi-da, da buni daromad past ekan deb manga qo'shimcha o'zimga pul beradi. Mana shu orqali energiyaga to'lov qilgan deb tushunyapsizmi? Bu manzilli bo'ladi. Endi bu bo'ladigan narsami, o'sha kelajakda bo'lishi mumkin bo'lgan narsami yoki? Ha, albatta shunaqa qarab ketyapti va men qattiq umid qilamanki, bizning hukumatimizda, bizning energetika sohamizda o'tirgan mas'ullar shuni hisobga olib, shuni to'g'ri yo'lga qo'yadi. Endi hozirgi paytda qanday ketyapti? Ayni vaqtda e'tibor qiling, bizda energiya ishlab chiqarish uchun hamma uchun bir xil narx ketyapti-da, misol. Uning ichida aholi ichida boyi bordir, to'lay oladigani bordir. Mazza qilib bir kunda bitta uyda 10 ta konditsionerni yoqib tashlab kerak bo'lsa, tepli pollar qilib tashlab, u yerda odam kirib o'tiribdimi, yo'qmi, foydalanmayapti, puli bor, energiyani qarsillatib ishlatib yotibdi va u ham, u boy odam ham kambag'alga o'xshab bir xil narxda pul to'layapti, tushunyapsizmi? Bir xil. Ya'ni u boy odam iqtisod qilish haqida o'ylamayapti hamda. A bu yerda oddiy odamlar qiynalyapti. Shuning uchun kelajakda qanday bo'ladi? Ya'ni mana to'lovlarni tabaqalashgan holatda amalga oshiramiz deyishyapti. Agar shu yo'lda to'g'ri borsa nima bo'ladi? Shu nisbatan oshirilgan energiya narxi bu tadbirkorlarni jalb qiladigan narx bo'ladi. Tadbirkorlar quyosh panellari hamma joyga qo'yib, o'zlari energiya ishlab chiqarib sotishga boshlaydi. Ko'pchilik marhamat tadbirkordan tadbirkor sotib olsin, zavod sotib olsin yoki tadbirkorlar shamol energiyasi qilsin. U foyda qilishni ko'zi yetsa, o'zi pul tikishni boshlaydi. Davlat unga qo'shimcha pul ketkazmaydi uje. Xo'p, shu jarayonda demak aholi ham demak oshiriladigan bo'lsa, aholini ma'lum bir boy qatlamlari to'layveradi, a to'lolmayotgan kambag'al qatlamga davlat adresning manzilli misol uchun Ahmad, Rahmat, misol Rahmonali yoki misol uchun Oydin va hokazo shu insonlarga adresni to'g'ri yo'nalishga yordam beradi. Ya'ni hammaga birdan bo'lmaydida, manzilli keraklarga bo'ladi.